Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, birodarlar? Bu ko'rib turganlaring 2024-yil chiqqan mana shu nar lochinlardan ikkinchi partiyasi. Окраска ni qaranglar, окраска ni shaxmat. Hali yosh bu, линька dan to'liq chiqqani yo'q. Bular o'zlaring bilasizlar, rangni 3 yilda oladi. Lekin красавчик. Bu moda 12 ni qizi. Ikkinchi partiyasi 2024da. Bu ham to'liq линька dan chiqqani yo'q hali. Va главный si yetgani yo'q hali. O'ta kuchli moda bu ham. E'tiborlaring uchun rahmat. Shu qushlar. Ko'raveringlar mana. Dальше. Assalomu alaykum. Pokiston kabutarlari ishqibozlari. Bu videoda ko'rishdan oldin bitta like bosib, поделиться qilib, kim qayerdan kuzatayotganini kommentariyaga yozib qoldiramiz. Bu bizga juda muhim, zarur. Kanalimizni qo'llab-quvvatlab turinglar, iltimos, o'zlaringning klasslaring bilan, kommentariyalaring bilan. 700 tagacha просмотр bo'lyapti, 30 tadan nari o'tmayapti klass. Maksimal 30 ta klass bo'lyapti xolos, iltimos, klasslaringni ayamanglar. Bu ko'rib turganlaring lochinlardan 2024 ikkinchi partiyasi. Bu modamiz 12 ni qizi.